Bugün Markaziy Osiyo Xalqaro institutida Qozog'iston prezidenti Qasim-Jomart To'qayevning O'zbekistonga davlat tashrifi yakunlariga bag'ishlangan O'zbekiston va Qozog'iston strategik sheriklik va ittifoqchilikni rivojlantirish istiqbollari mavzusida xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Unda tashrif doirasida bo'lib o'tgan oliy darajadagi ikki tomonlama muzokaralarning muhim natijalari ko'rib chiqildi. O'zbekiston va Qozog'iston yaqin yillar ichida ikki davlat rahbarlarining oliy darajadagi muzokaralari natijasida o'zaro manfaatli kelishuvlarga erishilmoqda. Ijtimoiy, siyosiy, savdo, iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalardagi keng ko'lamli hamkorlik jadal sur'atlar bilan rivojlanmoqda. Bugungi kunga kelib, O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi 2022-yilning 11 oyida 18.8%ga o'sib, 4.2 milliard dollarni tashkil etdi. Eksport hajmi esa 20.2%ga oshib, 1.3 milliard dollarga yetdi. Mazkur davlat mamlakatimiz tashqi savdo aylanmasida ham katta ulushni egallaydi. Joriy yilning 21-22 dekabr kunlari davlatimiz rahbarining taklifiga binoan Qozog'iston prezidentining mamlakatimizga tashrifi davomida mavjud aloqalarni yangi bosqichga olib chiqish borasida muhim qadamlar tashlandi. Bu tashrif o'ziga bir xos, katta bir ahamiyatga ega-da, bizda unikal shartnoma imzolandi. Bu ittifoqchilik shartnomasi bo'yicha O'zbekiston va Qozog'iston bizning mintaqamizda o'zini iqtisodiy va ijtimoiy faoliyati bo'yicha eng yirik davlat. Bu anjumanda ikkita sektor bo'yicha ish olib borilyapti. Bu birinchisi bu siyosiy muloqot bo'yicha hozirgi globalizatsion sharoitlarda va ikkinchisi bu yangi tag'in qaysi yo'nalishlar bor biz o'zimizni bo'layotgan birgalikda ishimizda. O'ylaymanki, Qozog'iston va O'zbekiston tahlilchilari birgalikda biz albatta qandaydir bir konkret bir masalalarga kelamiz va iqtisodiy bo'yicha energetik xavfsizlik bo'yicha nihoyat bizni tarixiy madaniy jarayonlar bo'yicha ham juda katta takliflar mana Qozog'iston tomonidan bo'lyapti. Bu birgalikda mana energetik komplekslarni tashkil qilish, bu iqtisodiy kooperatsion zonalarni tashkil qilish, bu o'ylaymanki juda katta ish. O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasida yirik loyihalar muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Masalan, hozirda yurtimizda qo'shni davlat kapitali ishtirokida 1000dan ortiq korxona faoliyat yuritmoqda. 2022-yilning yanvar-noyabr oylarida 174 ta korxona tashkil etilgan. Qozog'istonda esa O'zbekiston kapitali ishtirokida 1400 dan ortiq korxona faoliyat yuritmoqda. Подписано было около 40 соглашений на 2,5 миллиарда долларов. Tashrif doirasida bo'lib o'tgan O'zbekiston-Qozog'iston biznes forumida qiymati 2,5 milliard dollarlik 40 ga yaqin kelishuvlar, 5,5 milliard dollarlik shartnomalar imzolandi. O'zbekiston va Qozog'iston Markaziy Osiyodagi eng yirik iqtisodiyotga ega davlatlar. Mamlakatlarimizning umumiy yalpi ichki mahsuloti 260 milliard dollardan oshiq bo'lsa, mintaqa ko'rsatkichi 350 milliard dollarni tashkil etadi. Umuman olganda, davlatlarimizni birlashtirgan tarix, madaniyat geografiya mushtarakligi munosabatlarimizni yuksak ishonch asosida qurishga zamin yaratadi. Har ikki davlatning xalqaro masalalarga yondashuvi ham o'xshash, qarashlari mushtarak. Bugungi kunga kelib, hukumatlararo va parlamentlararo darajada sheriklik yo'lga qo'yildi. Ikki davlat rahbariyati uchrashuvlarini tizimli qilish imkonini beruvchi oliy davlatlararo kengash tuzildi. Qozog'iston va O'zbekiston Markaziy Osiyoda barqarorlik, xavfsizlik va iqtisodiy farovonlikni ta'minlashda katta o'rin tutishiga ishonaman. Ushbu tadbirda ayniqsa mana hozirgi kunda juda dolzarb bo'lib kelayotgan atrof muhitni muhofaza qilish va suv resurslaridan oqilona foydalanish masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi. Bu bejiz emas, chunki shu suv resurslari masalalari prezidentlar o'rtasida bo'lgan muzokaralarda ham ikki mamlakat davlat rahbarlarining diqqat markazida bo'ldi. Umuman olganda tan olishimiz kerakki, O'zbekiston-Qozog'iston munosabatlari bir qator dolzarb masalalar bo'yicha namunaviy hamkorlikni namoyish etyapti. Konferensiya ishtirokchilari ta'kidlaganidek, O'zbekiston-Qozog'iston o'rtasidagi o'zaro hurmat, ishonch va ochiqlik tamoyillariga asoslangan aloqalarni yanada rivojlantirish bo'yicha so'nggi yillarda qo'yilayotgan tarixiy qadamlar mamlakatlarning taraqqiyotiga xizmat qiladi.